Assalamu alaikum, tamam, kanalımızda hoş geldiniz. Ben bugün tvaroglu kremden judayam az mazali ve antiqa ko'rinishda dessert tayyorladim. Marhamat tomosha qilinglar. Bizga birinchi bo'lib qaymoq ketadi 250 gram. 150 gramcha suv shuni malakoni quyib olamiz. Va bundan qaymoqli krem tayyorlab olamiz. Mikser durib yurmadim. Mana qo'limdan judayam tez oson tayyor bo'ldi. Endi bunga ozgina vanilin sovuramiz. Bu tam keltirish uchun. Mana kremimiz tayyor bo'ldi. Endi bunga 300 gram tvorog maydalangan tvorogimiz solib aralashtirib olamiz yaxshilab. Mana kremimiz ham tayyor bo'ldi, tvorogli kremimiz. Endi bunga mana pechenyamiz tayyor, pechenyani qora pechenyamizni maydalab sindirib olamiz. Yong'og'imiz bor, buni ham maydalab olamiz. Muzlatilgan malinamiz bor. Endi mana odnorazovli idishdan foydalanamiz. Ichiga paket yopib, birinchi qatorda mana tvorogli kremimizni surtib chiqamiz. Tagiga bu keyinchalik ust qismi bo'ladi va bir qatorda qaymoqimiz tepasiga malinamizni to'ldirib ichiga solib chiqamiz, terib chiqamiz. Ustidan yana tvorogli qaymoqli kremimizni yana surtib yopib chiqamiz. Endi buni ustidan pechenyamizni terib chiqamiz. Bu juda ham tayyor bo'lganda mazasi juda ham shirin va mazali bo'ldi. Albatta tayyorlab ko'rishni tavsiya qilaman. Mana pechenyamiz terib olganimizdan so'ng ustidan yana kremimizni surtib chiqamiz. Mana buni ustidan yong'og'imizni ham to'ldirib sochib chiqamiz. Va yana buni ustidan kremimizni yana surtib olamiz. Tekis qilib. Tekisga surtib oldik. Buni ustidan yana ozgina malinamizdan bir qator qilib yoyib chiqamiz. Mana yana oxirida kremimizni surtib chiqamiz ustidan. Endi buni ustiga yana mana oxirgi qismiga pechenyalarimizni bir qator qilib terib chiqamiz. Bu tak qismi bo'ladi. Tayyor bo'lganda mana tayyor bo'ldi. Buni 5 soatcha muzlatkichda saqlaymiz. Yaxshilab kremlar qotib olish uchun mana 5 soat o'tdi. Mana endi buni qolipimizdan olamiz. Mana paketimiz sekin ovozigan bo'laveradi. Mana tayyor bo'ldi. Mana ko'rinishiga yana ustiga o'zincha ko'rinish berib yong'oq sochib chiqdi. Dessertimiz tayyor bo'ldi. Juda ham mazali, shirin ta'mli bo'ldi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Ozgina masalliq bilan juda ham shirin va mazali dessert tayyor bo'ladi. Mana kesib oralarigacha ko'rsataman. Ishtahocha degan ko'rinishi ham juda ham chiroyli. Barchalarga tavsiya qilaman. Bunaqa shirinlik tayyorlab ko'rishlaringni. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.